Yüseyit va taraqqiyot strategiyasi markazi hamkorlikda O'zbekistonning migratsiya siyosatini gender jihatlari inobatga olgan holda takomillashtirish mavzusida tadqiqot o'tkazdi. Uning natijalariga ko'ra mamlakatimizda migratsiya jarayonlariga ta'sir etuvchi bir qator xavf va tahdidlar mavjud. Jumladan, migratsiya oqimining cheklanishiga olib kelishi mumkin bo'lgan pandemiya tahdidi. Bu haqda davra suhbatida ma'lumot berildi. Shuningdek, xavflardan biri ularning mehnatga bo'lgan talabini kamaytiruvchi ehtimoliy iqtisodiy inqirozlar, butun dunyo gender siyosatining faollashuvi natijasida migratsiya jarayonida feminizatsiyaning kuchayishi, migrantlar oqimining yo'nalishini belgilovchi omil, ekologik yoki iqlim inqirozi kabilardir. Tadbirda ta'kidlanganidek, tadqiqot davomida gender masalasining migratsiya ta'siri o'rganilgan. Aytishimiz mumkinki, bugungi kunda butun dunyoda migrantlarni deyarli yarmini ayollar tashkil qiladi va bu narsa O'zbekistonda ham bor, ya'ni ki migratsiya jarayonida ayollar migratsiyasi yoki migratsiyani bevosita ayollarni turmush tarziga, hayotiga, oilalar turmush tarziga ta'siri masalasi bugun keng o'rganilayotgan mavzulardan bittasi hisoblanadi. O'ylaymanki, bugungi tadqiqot natijalarini keng ommaga taqdim qilish, davra suhbati o'zini oldiga qo'ygan asosiy maqsadi bo'lgan mana shu ikki muammoga jamoatchilik e'tiborini qaratishga erisha oladi va hamma uchun manfaatli bo'ladi deb o'ylayman. Tadqiqot ikki yo'nalishda amalga oshirildi. Birinchi yo'nalishda umumiy joriy holat tahlil qilindi. Tahlil jarayonida aytaylik, bugungi kunda migratsiya jarayonida va migratsiya jarayonini tartibga solish bilan bog'liq bo'lgan milliy va xalqaro hujjatlarni milliy qonunchiligimizga implementatsiyasi masalasi o'rganildi. Ikkinchi tomondan aytaylik, migratsiya jarayonini boshqarish va migratsiya jarayonini gender aspektlari asosida alohida o'sha ma'lumotlarni yig'ish masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Shuningdek, sotsiologik tadqiqot o'tkazilib, bevosita shu masala bilan shug'ullanuvchi nodavlat notijorat tashkilotlari, bevosita migratsiyaga borib kelgan yoki hozirgi vaqtda aynan chet elda bo'lib turgan vatandoshlarimizdan so'rovnomalar o'tkazildi va uning natijalari tahlil qilindi. Davra suhbati so'ngida o'rganilgan tahdidlar bo'yicha tegishli mutasaddilarga taklif va tavsiyalar kiritildi.